الرحمن الرحيم عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قيل له إن أبا هريرة يقول من تبع جنازة فله قيراط فقال أكثر أبو هريرة علينا فصدقت عائشة أبا هريرة رضي الله عنهما وقالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوله فقال ابن عمر لقد فرطنا في قراريط كثيرة. Bu hadis-i şerifini Abdullah ibn Ömer rivayet kılıyaptılar. Bu kişi dediler ki Abu Hurayra radiyallahu anhu kim bir cenazaga ergashgan bo'lsa, shu cenazani vafot qilgan kishini oxirat safariga hozirlashlikda ishtirok etgan bo'lsa va shuning namozini o'qigan bo'lsa va shun bilan birga dafn qilishlikda qatnashgan bo'lsa, shu haqda bo'lgan so'zlarini aytib Abdulloh ibn Umarga bu narsa eshitilgandan keyin kim janozaga ergashgan bo'lsa unga bir ulush deb Abu Hurayra shunday deydi dedilar Abdulloh ibn Umar va shu so'zlarini juda shu Abu Hurayra bizlarga kim janozaga ergashgan bo'lsa bir ulush bo'ladi deb shuni ko'p gapirdilar deb bu so'zni o'zlari Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan eshitmagan ekanlar. Abu Hurayra eshitganliklarini va shuni ko'p gapirganliklarini aytdilar. Shunda Oyisha radhiyallohu anha ummul mu'minin Abu Hurayrani tasdiqladilar. Abu Hurayraning bu so'zi to'g'ri dedilar. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan eshitdim dedilar Oyisha onamiz aytganliklarini kim bir janozaga ergashgan bo'lsa unga bir ulush bo'ladi deganlarini eshitganman deb tasdiqladilar. Shunda Abdulloh ibn Umar afsus qilib juda ko'p ulushlardan mahrum bo'lgan ekanmiz dedilar. Ya'ni shu janozalarga borishlikda beparvo bo'lgan ekanmiz deb shunday degan ekanlar Abdulloh ibn Umar. Boshqa hadislarda borki, kim bir musulmon kishining janozasiga ergashgan bo'lsa, borib namozini o'qigan bo'lsa bir ulush, dafn marosimida ishtirok etgan bo'lsa ikki ulush dedilar. Shunda so'raldiki, "Yo Rasululloh, bu ulush nima?" deb so'ralganida Uhud tog'icha savob dedilar. Mana bu janozaga ergashishlik haqidagi hadislar, mana Oyisha onamiz ham bu savob bo'lishligini, katta ajr bo'lishligini tasdiqlaganliklari hozir o'qib o'tildi. Shu narsa faqat savob bo'lishligini umid qilib borib, shu dafn marosimidagi janozani o'qib, mayyitni dafn qilishlikda ishtirok etganlarga. Ammo shundan biror bir narsalarni ko'tarib kelib shunday qilinganlar mana bu ulushdan vallohu alam mahrum bo'lsa kerak. Chunki bu yerda aytilgan hadis sharifda shu janoza nima uchun? Birinchi bizga farzi kifoya. Bu haqda bir savol qilinib qoluvdi. Farzi kifoya deb aytiladiki, agar shu amal bajarilsa shu hammaning bo'ynidan soqit oladi. Agar bajarilmay qolsa, shu yerdagi musulmonlar, shu viloyatdagi musulmonlar hammasi gunohkor bo'ladi. Buni kengroq aytadigan bo'lsak, bir kishi vafot qilgan bo'lsa, unga janoza o'qishlik bedagi tirik qolgan musulmonlarning vazifasidir. Yuvib tarab
Şu cenazelerini okulgenden kegin defin merasımı da iştirak etçilik eğer fırsatları bulsa iştirak etedi bulmasam ihtiyar özler demen. Eğer mabada beni ölüşüm kattara bulsun dese defin merasımı diyem iştirak etedi. Şu ölüşte indi alışlıkke hareket kılınışlıkke targıp bile yaptılar Abdullah ibn Ömer. Ve şu hakta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bu hadisini işitmeganlikleri bile ya afsus kılıp mencide köp ölüşlerden mahrum bulgen eken ben deyip etten kılıyaplar. Demek her bir kişi cenazeni bir halis şu ümit bilen şu acırını alemen deyip barılışlıkke hareket kılmalı o kere. Şunda bid'atler bulmasligi şart biraderler. Cenazaga borgan kişilerge her hıl bir narsalar savga salam kılıp verilişleri bu narsalar İslam'da yok biraderler. Belki biz muhtacrak bir caylar buladigen bulsa şu eşiler hanedanlar biz tarafımızdan indi yardımge muhtac eş hanedanlar. Mabada muhtac oladigen bulsa. Ve onların arkasından kılınadigen ihsanlar hakkı diyem soralingen buldu. Soralingen savalge cevap ki şu ki biz mayit vafot qilgan bo'lsa orqasidan qilingan sadaqotlarga bularga hammasiga ajr bo'lishligi muqarrar. Sa'd ibn Abi Waqqas aytdilarki, onam vafot qildilar deganlarida onam uchun nima yaxshilik qilay deganlarida Arabiston sahrolarida suv tanqis bo'lar ekan. Shuning uchun aytdilarki, xalqlarning ehtiyoji bo'lgan narsaga ishora qildilar. Suv dedilar. Suvni bir quduq kavlatib, shuni hamma ishlarni suv ichishlikka bo'ladigan sharoitlarni muhayyo qilib, hada li ummi Sa'din deb, bu Sa'dning onasiga bo'lsin ajri deb shunday qildi. Shunga o'xshagan bizning ham sadaqotlarimiz biror kishi dadasi vafot qilgan bo'lsa, validasi vafot qilgan bo'lsa, yo do'stlari vafot qilgan bo'lsa, fikrlasinki, hozirgi vaqtda xalqlar nimaga muhtoj? Shu yerda turgan odamlar nimaga muhtoj? Ana shu muhtoj bo'lgan narsalarni olib, shu savobi dadamga yoinki onamga bo'lsin deb shuni niyat qilinsa, mana shu sunnatga muvofiq bo'ladi. Mayit xonadonida mabodo yetimlar qolgan bo'lsa, shu yetimlar uchun qolgan meros pulidan yeyishlik shar'an haromdir birodarlar. Yetim xonadonlari bo'ladigan bo'lsa, u eshikka sunnat nima? Sunnat shuki, agar ularning bir kir ustuvoshlari shunday bo'lib qolgan bo'lsa, yuvintirib, shularni pokiza qilib biror bir taom hozirlab olib borib shularni billa o'tirib yeb haligilarni bir bo'lgan musibatlarni yengillatib kelishlik bu mustahab, bu sunnat amallardandir. Ja'far ibn Abi Tolib vafot qilganlarida bu kishi shahid bo'ldilar Mu'ta g'azotida. Shunda Imom Ja'farning xonadonlariga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam keldilar. Bu kishini farzandlarini olib ularni erkalatib, ularni yupatib, shularni har kuni xabar olib turdilar. Shunda olib xabar qilib, boshqalarga ham targ'ib qildilarki, isna'u li ali Ja'farin ta'aman. Fa innahu qad shaghalahumul maut. Oli Ja'farga taom qilinglar. Ovqat hozirlab kelinglar bu xonadonga. Chunki bularni ölüm avara kılıp koydu. Bularga yordam kılıylar dediler. Mana bu bizi şeriat-ı İslamiyyenin körsetmeleri. Vafat kılgenden ki gün sadakatler, Allah yolu da kılıngen ihsallar, savabı yetedi mi degen sualge cevap şu ki, hadis-i şerif var ki, Bismillahirrahmanirrahim, İzâ mâtel insânu in qata'a anhu ameluhu illa min selâs. Agar inson vafot qilgan bo'lsa, uni amali to'xtaydi. 3 ta amali davom etib turadi. Bittasi bundan valadun solihun yad'ula. Duo qilib turadigan
bir farzand qolgan bo'lsa, namoz o'qib turadigan, roza tutadigan, Qur'oni Karimni o'qib biladigan va shariat ilmlarini halolni halol, haromni harom deb biladigan farzand qolgan bo'lsa, shuning qilib turgan duosi unga savob yetib turadi. Yana bittasi biror bir sadaqayi joriya qilib qo'ygan bo'lsa, xalqlar manfaatlanib turadigan bir sadaqot qo'yib ketgan bo'lsa, shundan manfaatlanib turar ekan, mayitga uning savobi borib turadi. Yana bittasi ham zaruriysi hozirgi davrda ilmin yuntafa'u bi, foydalanib turiladigan bir ilm qolgan bo'lsa. Agar siz bir 10 kishini shariat ilmini bildirib qo'ygan bo'lsangiz, ular ham 10 kishidan kishilarni ta'lim berib turgan bo'lsa, siz agarchi o'tib ketganingizga juda ko'p yillar bo'lgan bo'lsa ham, shu o'qitgan 10 ta talibi ilm boshqalarga ham ilm o'rgatib turgan bo'lsa, halolni halol, haromni harom ekanligini bildirib turgan bo'lsa, gumroh bo'lishlikdan hidoyatlarga sabab bo'lib sizni o'rgatgan ilmingiz orqali shularga, xalqlarga tarqalib turgan bo'lsa, mana shu ilmni alohida zikr qilyaptilar. Bu ilmdan ham o'tib ketgan kishiga manfaat bo'lib turadi. Hozir ham bir kishi o'tib ketgandan keyin ham farzandini solih qilib, odamlarni foydalantirib turadigan ilmlik qilib tarbiya qilib ketgan bo'lsa, bu ikki taraflama o'ziga savobi borib turadi, birodarlar. Mana bu endi biror bir kishi vafot qiladi, birodarlar. Vafot qilishligi bilan biz u vafot qilgan farzandlarni tarbiyasi uchun qolgan ozgina molini o'z holiga qo'yib qo'yaylik. U farzandlarini voyaga yetishligiga sarf bo'lsin. Mabodo biz shu xonadonga mehribon bo'lib bormasak, g'amgin bo'ladigan bo'lsa, biror bir narsa olib borib, ehtiyojini bilib, shu ehtiyojini qondiraylikki, shu bolalarning voyaga yetib, ilm islomni o'rganishligi bizning bir kunlar kelib olim bo'lib qolsa xalqlarga manfaat beradigan kishilar suxonadondan chiqar balki. Endi mumkinki biz shuni moli davlatlarga tegmay turganimizda shunday komil bo'ladigan farzandlarni biz moli davlatlarni talon-taroj qilib qo'ysak, mumkin ular pul topishli yo'lida har xil bir gunoh ishlar yo'liga o'tib ilmdan mahrum bo'lib qolar. Shunga biz sababchi bo'lib qolmaylik shunga. Islom bizga Alloh tarafidan kelgan. Buni eng millatga mehribon bo'lgan zot olib kelganlar, Muhammad alayhisalomga kelgan u kishi bizga tarqatganlar. Bu kishidan eng komil insonlar, ashoblar buni qabul qilib olishganlar. Bizi dinimizdagi ko'rsatilgan narsalar mana bunday bir manfaat bo'ladigan narsalar bo'lgan. Bu biz qilayotgan ko'p ishlar dinimizni zarariga hujjat bo'lib qolgan, birodarlar. Agar xalqlar mana hozir muhtoj bo'lgan narsalarni bir tekshirib ko'ring, odamlar ilmga muhtoj, shariatni bilishlikka muhtoj. Shu narsaga bir kerakli bo'ladigan yordamlarni qilib, savobi ota-onamga bo'lsin desa, mana bu birinchi boradigan ajrlardan, birodarlar. Bizi islomdagi ko'rsatilgan manfaatlar ihsonlar, sadaqotlardan ham tiriklar foydalanadi, ham o'tganlar foydalanadi. Mana bu narsaga biz e'tibor bermoqligimiz kerak. Xususan ozgina shariat ilmidan xabardor bo'lib qolgan birodarlar yana ham e'tibor berishlari kerak. Mana janozaga borishlikdagi katta ajr va uning dafn marosimida ishtirok etishlik katta bir mukofot. Uhud tog'iga savob dedilar va biz shundayki doim mana duo qilamizki, Rabbana g'ufir lana va li ikhvanina alladina sabaquna bil iymon. Alloh bizga shuni ta'lim berdi, o'zimizni gunohlarimizni kechirgin va iymon bilan o'tgan birodarlarimizni gunohini kechirgin, deydi. Iymon bilan o'tgan birodarlarimiz
Adem aleyhisselamdan tartıp hazırgeçe ötüp etken iman bilen ötken kişiler bizge birader oladı biraderler. Şularına her bir mumun adam dua kıladı bana. Allah subhanehu ve teala özümüzü günahlarımızı mağburat kılsın ve hem de ötken iman bilen ötken biraderlerimizi günahını mağburat kılsın. Bizlerini hem hamme vaktlerde kitab-ı sünnetke hılap iş kılıçlığından özü saklasın.